elektr mopedimiz mana terilish jarayonida turibmiz. Hozir mana terish yap chiroyli qilib tayyor. Yangi makinatni bir-birlarga ulab chiroyli qilib. Bu butun O'zbekistonda dastlabki xizmati bor. Puli 4 million so'm 2022 yil iyul oyidagi narx. Ko'ringlar, ma'qul kelsa bemalol video opsiyasi nomini yozib qo'yaman. Bu 4 soat zaryadda turish kerak. O'rtacha bir 40-50 km atrofida yurishga yetadi bitta zaryadda.